Angliya parlamentining Avam palatasi 22 aprel Xitoyning Uyg'urlarga irqiy qirg'inchilik qilayotganligini e'tirof qilish to'g'risidagi bir xitobnomani ovozga qo'ydi ekan. Angliya muhofizatchi gazetining xabar qilishicha, bu xitobnomani sunuvchilar Avam palatasiga har qaysi partiyalardan bo'lgan 3 dan 2 qism a'zoning qo'llashiga erishishini umid qilmoqda ekan. Muhofizatchi gazetining bildirishicha, xitobnomada Avam palatasi Sharqi Turkiston rayonidagi Uyg'urlar va boshqa etnik, diniy asonliklarning insoniyatga qarshi jinoyat va irqiy qirg'inchilikqa duchor bo'layotganligiga ishonadi deyilgan. Shuningdek, Angliya hukumatining irqiy qirg'inchilikning oldini olish avtonomiyasidagi majburiyatini ado qilishi va boshqa xalqaro qonuniy vositalarni qo'llanib, irqiy qirg'inchilikqa xotima berishi talab qilingan. Xabarda aytilishicha, ministrlarning ovoz berishdan voz kechishi talab qilinishi mumkin. Bu xabar chiqishdan burun Hong Kongning sobiq valisi Lord Paten va parlament a'zosi Lisa Nandi boshchiligidagi bir turkum parlament a'zolari Angliya bosh ministri Boris Johnsonga Hong Kong amaldorlariga qaratilgan cheklik embargolarni kengaytirish haqida maktub yozgan. Parlament a'zolari Uyg'urlarning kishilik huquqini og'ir darajada dafsanni qilishga mas'ul Xitoy amaldorlariga va Hong Kongdagi demokratik harakatni bostirishga mas'ul amaldor va organlarga qaratilgan embargolarni kengaytirishni talab qilgan. Agar bu xitobnoma ma'qullansa, Angliya, Amerika, Kanada va Gollandiyaning keyin Xitoyning Uyg'urlarga irqiy qirg'inchilik qilayotganligini e'tirof qilgan 4-davlat bo'lib qoladi ekan. Sharqi Turkiston kishilik huquqni ko'zish jamiyati Sharqi Turkistonda uzundan buyon nohaq turmada yetayotgan Uyg'ur akademik Yalqin Ro'zi uchun Istanbulda bir tashviqot safarbarligi boshladi. 2021 yili 13 apreldan boshlab Istanbuldagi raqamli e'lon taxtalarida Uyg'ur adib Yalqin Ro'zining surati e'lon qilindi. Yalqin Ro'zining portretlari Istanbuldagi nurg'un e'lon ekranlarida chiqarilgan bo'lib, uning Xitoy tarafidan nohaq holda turmaga qamalganligi eskartilgan. Sharqi Turkiston kishilik huquqni ko'zish jamiyati Istanbulning nurg'un joylarida elib berilgan tashviqot faoliyati haqida qilgan bayonotida, Sharqi Turkiston kishilik huquqni ko'zish jamiyati bo'lish sifatimiz bilan biz Xitoy doiralarini ogohlantiramiz. Yalqin Ro'zi jiddiy qo'yib berilsin. Biz bu jihatda barliq qonuniy tayyorliklarni qildik. Yalqin Ro'zi ustidan qurilgan soxta sud va uningga mas'ul barliq kishilar ustidan arz qilamiz deyildi. Uyg'ur ayollarining Xitoy hukumati tomonidan planliq va sistemalik holda to'g'mas qilib etilganligi Yaponiya va Amerika matbuotlarining zo'r diqqatini qo'zg'adi. Yaqinda Yaponiyaning nufuzli gazetlaridan bo'lgan Sankei Shimbun xabar tori Uyg'ur elida ayollar bo'limi doktori bo'lib xizmat qilgan Gulgina xonimni ziyorat qilib, bu haqda maxsus xabar tarqatgan. Gulgina xonim Urumchidagi mazgilida xizmat qilgan doktorxonada o'zining tug'mas qilish operatsiyalariga bevosita qatnashganligini aytib, ba'zi vaqtlarda doktorxonada bir kundala 80 qatim tug'mas qilish operatsiyasi qilinadi degan. Gulgina xonim yana Xitoyning Uyg'ur ayollarini tug'mas qilish siyosatini 1980-yillardan tartibla ijro qilgan bo'lsa-mu, biroq 2014-yildan keyin buning misli ko'rilmagan darajada oshganligini aytgan. Gulgina xonim bilan o'tkazilgan bu suhbat 14 aprel kuni yana Amerikadagi nufuzli gazetlardan bo'lgan xabar haftaligida tarqatilgan. Xabarda Gulgina xonimning Yaponiya gazetiga bergan guvohligidan sirt tadqiqotchi Adrian Zensning maxsus dokladimi tilg'aylanib, Xitoy hukumatining Uyg'urlarga irqiy qirg'inchilik yurgizayotganligi isbotlari bilan bayon qilingan. Amerika Federatsiya tekshirish idorasining boshlig'i Kristoferning aytishicha, Federatsiya tekshirish idorasi Xitoy hukumati bilan munosabatlik har 10 soatda yangi tekshirishni boshlaydi ekan. CNNning xabar qilishicha, Amerika Federatsiya tekshirish idorasining mudiri Kristofer Amerika Kengash palatasi axborot komitetida Amerika davlatlik axborot direktori Avril Haines, Markaziy axborot idorasining boshlig'i William Burns va boshqa istixborot xodimlari bilan birlikda o'tkazilgan yig'inda Xitoy haqida so'z qilgan. Varay Federatsiya tekshirish idorasining Xitoy hukumatiga 2000 dan ortiq tekshirish ilib borganligini va har 10 soatda bir yangi tekshirishning ochilganligini aytgan. Xitoyning Hong Kongdagi aloqa ishxonasining direktori Hong Kongni pishka o'rnida ishlatishga uringan barliq chet el kuchlarga zarur dars berildi dedi. Bu bayonot Angliyadagi parlament a'zolari Xitoy amaldorlariga jazo yurgizishni talab qilgandan keyin e'lon qilingan.
Hong Kongda o'tkazilgan Davlat bexatarlik ma'arif kuni programmasining ochilish marosimida so'z qilgan Lu Xuning davlat bexatarligi va Hong Kongning farovonligi va muqimligiga ziyon yetkazadigan barliq harakatlarga qarshi vaqti kelganda tadbir qo'llanganda natijaga erishish kerak degan. Hong Kongning sobiq valisi Chris Pattenning rahbarligida ko'p partiyali parlamentning 103 a'zosi bosh ministr Jonsonga xat avatib, Angliya hukumatining Hong Kong va Uyg'ur masalasida Xitoy amaldorlariga jazo yurgizishni talab qilgan edi.